sigir assalomu again... alaykum ximatlari qarshingizda texno tay bugun biz sizlarga samsung galaxy aotiz ikki haqida ma'lumot bermoqchimiz bu ma'lumotimizni rasulov rahmotjon qisqachaginasiza gapirib berib o'tsa salom do'stlar bugungi gaplashadigan mavzuimiz e, samsung galaxy a o'ttiz ikki modeli haqida sizlarga ma'lumot berishga harakat qilib ko'raman samsung o'zi um, koreyskiy brend uh, bu telefonimiz uh, Vietnamda zаborка qilinadi 1 yil servis garantiyasi bor telefonimizni o'ziga keradigan komplektida xo'sh, dokumentlari va telefonni o'zi. o'zio'n 15 vatli uh, adapteri va uh, taifi usb kader yatda ideal holatda ishlangan qashi tashqi bo'lsak plastik i shishadan qilingan og'irligi bir yuz sakson to'rt gramn telefonimizni kamerasi oldi kamerasi yigirma mega tasvirga oladi orqa asosiy kamerasi oltmish to'rt megapiksel sekundiga o'ttizta tasvirni hd formatda tasvirga oladi qo'shimcha ikkita kameralari bor va eng kichkina mayda makro kamerasi uch to'rt santimetr oralig'idagi masofadagi narsalarni tasvirga oladi telefonimizga eng jahon bozorida eng sifatli va eng kuchli super amalit displey qo'yilgan va bes coning gorilla glas beshinchi avlod +ah shishalari bilan himoyalangan telefonimizni protsessoriga keladigan bo'lsak protsessori mediatec heo y sakson nisbatan yaxshi protsessor qo'yilgan android telefonimiz android o'n bir ya'ni eng so'nggi operatsion sistemada ishlaydi telefonimizni xotirasi leytirgan bo'lsak operativ to'rt oltmish to'rt gegabayt xotiraga ega telefonimiz sakkiz yadrli bu sakkiz yadrli bizga o'n oltita tasvirni bir vaqtda telefonimiz 8 yadroda ishlaydi 8 yadr bizga asosan 16 ta programmani bir vaqtni o'zida foydalanish imkoniyatini işte, işte, beradi telefonimiz 60 gers ishlaydi 60 gers bizga nima tasvirlar almashinuvini tezlashtirib beradi batareykasiga keladigan bo'lsak nisbatan hozirgi paytda maksimal batareykasi besh ba, 5000 amperni tashkil qiladi sizlarga bergan ma'lumotlarim yoqdi deb umid qilaman keyingusi dasturlarimizda qaysi smartfon yoki qaysi texnika haqida ma'lumot bilishni xohlasangiz kommentariyada yozib qoldiring biz o'sha texnika yoki haqida ma'lumot berishga yana harakat qilib ko'ramiz sizlar bilan texnotime va men abdurahmon ko'rishguncha